Siz asabimni sizlar agar menga kimdir qarab turib, erkak kishini omadi bilan o'ynashma deydigan bo'lsa, dalboya menda hech qanaqa omad degan narsa yo'q, bilgiraman. Bu yerda sabr, mehnat, birovlarning fikriga qo'taradi qo'yib qo'yish va любой mana sharoitga ko'nib ketadigan, любой komfort zonadan chiqib ketadigan, mana duxva bor, yurak bor, yibat. Bu qaysidir dalboyib erkak kishini omadi bilan o'ynashma deb qo'ysa, hammasi shu gullik ko'rpasini ustiga yotib olib, erkak kishini omadi bilan o'ynashma deb nihoya harakatni meni kutadi qachon jalabda oltin qush kelib boshga chiqib ketishini. Yiba qo'tagan bo'lmasa turib harakat qilmasin. Yiba u Instagram, TikTokdagi dalboyiblarni kuzatib, o'shalardan inspiration, vdохновление olma naxuy. Harakat qil, o'qidish. Meni mana boshdan kuzatganlar biladi qanaqa yo'llarni bosib o'tganim, qatlarda uxlab yurganim, kimlar meni tashlab ketgani. Nechtasi o'zbek